Bugun Pokiston degan davlat bor bo'lsa, u Timurning xizmatidir. Hindistonga yo'l oldi. Shu vaziyatga qarang. 30 kunda, bu rekord. 30 kun, ya'ni bir oyda 20 ta jang o'tkazdi. Bir ayda. Bir oyda 20 ta jang, bir oyda 20 ta jangni qanday olib bordi? Hammasini yengdi. Har bir shaharni jang bilan oldi. Dinlenmek yok. Dam olish yo'q, to'xtash yo'q, uxlash yo'q, achinish yo'q. Yok. İnsanüstü bir şey. Bu dunyo rekordidir. 30 kunda 20 ta jang va hammasida g'alaba qozondi. Hindistan'ı ele geçirdi. Hindistonni qo'lga kiritdi. Hindistondagi ko'p insonlarni musulmon qildi. Zorla ya da Qiyin bo'lsa ham bugun Pokiston degan davlat bor. Bir gap aytayim senga. Eslasang, ozodlik jangida, Turkiya ozodlik jangida Turkiya Buyuk Millat Majlisi Hindistondagi musulmonlardan moddiy yordam jo'natganini bilasan. Tabii, evet. Ayollar bilaguzuklarni, zirkalarini, oltinlarini sotib pullarni jo'natishgan edi-ku. Bu insonlarning bobolarini Timur musulmon qilgan edi. Yani bugün bir Bugun Hindiston musulmonlari desak, Pokiston desak, Timur soyasida musulmon bo'ldi. Tarixi shunday. Tarihi böyle okumak lazım. Timur Xitoyni oldi. Xo'p, Yildirim buyuk edi. Timur kim? U ham buyuk. Rossiyani hokimiyatiga qo'shdi. Oltin O'rdani yiqitib, Rossiyani qo'lga kiritdi. 1396-yil Yildirim Boyazid Istanbulni zabt etmoqchi edi. Bir xabar keldi. 13 davlatdan yig'ilgan xristian qo'shinlari kelmoqda edi. Devletten oluşan bir Haçlı ordusu Yıldırım Yildirim Boyazid 13 davlat qo'shinlari bilan Bolgariyada jang qildi. Hammasini yengdi. Timur Yıldırım Bu vaqtda Timur maktub jo'natdi. der ki "Ey Sulton Boyazid, sen bilan jangimiz aniq. Bir kun albatta qarshilashamiz bir gün elbet karşılaşacağız. Ve va albatta kuchlarimizni sinaymiz. Sen zo'rmi, men zo'rmi? Butun olam ko'radi. Ammo u kun bugun emas."